Faqat to'g'risini ayting. Bilmayman biron narsa. Ha, bo'ldi, nechi pulga berasiz? 26 beringizda bo'ladi. 23 million qiling, hech bo'lmasa. 25 millionga bitta olaylik. Arzonroq emas. To'xtang. 25 ga to'g'ri Ha, bo'ldi, 26 millionmi? Yili 2000-yil, motor ходовой lar qanday? Javod motori. Краска полностью sepilgan baribir, to'g'rimi? Краска полный qiling. Mana salonchalarning holati. Endi чехол qo'yish kerak boshqa. Tablo nimanikini qo'ydingiz buni? Корейский Damas'ni Damas'ni tablosini qo'yganlar akamiz. Muzlagani ona. Qachon ochiladi, aka? Ochiladi, ochiladi. Muzlagan. Kelasi hafta. Faqat men Anna akamiz. Aka, Jumon kinosini ko'rdingizmi? Mana salonchalarning holati yomon emas. Qayerdansiz, aka? Hayloqdan ekan akamiz. Metan gazi bor. O'rta balon o'rta holatda, 2000 yil, 26 million so'm. Motor ходовой ishi yo'qmi? Yo'q. Nima kamchiligi bor? Kamchilik shu. Elektr keta-keta ishladi. Nechi pul, 10 millionlik xarajat bormi? Yo'q, 300 ming, 400 ming xarajat. Xarajat bor ekan. Kimda kim qiziqish bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.